Assalomu alaykum aziz O'zbekiston akalarimlar YouTube kanalimiz kuzatuvchilari, xudo xolasa bugun soat 4, ya'ni 16:00, ya'ni soat 4 dan keyin xudo xolasa to'g'ridan to'g'ri efir orqali aksiyamiz yakunlanishini e'lon qilamiz. Xudo xolasa tadbirda qatnashish niyatida bo'lganlar o'sha magazinimizga to'g'ridan to'g'ri tashrif buyurishlari mumkin bo'ladi. Agar kelish imkoniyatiga ega bo'lmaganlar esa mana shu YouTube kanalimiz orqali to'g'ridan to'g'ri jonli efirda o'sha tadbirni olib borilish jarayonini birgalikda biz bilan birga kuzating va xudo xohlasa o'sha YouTube kanalimiz kuzatuvchilari va bizdan gilam xarid qilgan mijozlarimiz uchun o'tkazilayotgan aksiyada xudo xohlasa kim g'olib bo'lishini prямой efir, ya'ni jonli efir orqali birgalikda kuzatishga muvaffaq bo'lamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Soatini ta'kidlab o'taman, 16:00, ya'ni bugun juma kuni, ya'ni 30-avgust kuni ushbu tadbirimizni to'g'ridan to'g'ri efirni o'tkazib yubormang. Bizni kuzatishda davom eting.